Assalomu alaykum. Yoshlar telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda yangi davr. Assalomu alaykum. Dastlab ko'rsatuvimizning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Virus yangi shtammlar bilan yana kuchaymoqda. Hududlarda tashkil etilgan COVID-19 poliklinikalarida vaziyat qanday? Sil kasalligiga qarshi olimlarimiz tomonidan original preparat yaratildi. Farg'onada piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan ona va bolani mashina urib ketdi. Jizzaxda kuchli shamol xonadonlarning tom qismiga zarar yetib, simyog'ochlar quladi. Markaziy bank asosiy stavkasini o'zgartiradimi? 2024-yilda yangi 200 ming so'mlik kupyura chiqariladi. Jo Bayden Ukrainaga bostirib kirish Rossiyaga qimmatga tushishini aytdi. Dastlab yurtimizdagi koronavirus bilan bog'liq vaziyat haqida. Bir necha kundan beri kasallanish holatlari tobora ortib bormoqda. 19-yanvardagi holatga ko'ra, mamlakatimizda 1307 nafar shaxsda infeksiya qayd etildi va virus bilan zararlangan 4 nafar bemor vafot etdi. Shu bilan birga kun davomida 734 nafar bemor sog'ayib, davolanish ko'rsatkichi 96% ni tashkil etmoqda. Yurtimizda 5 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalarni koronavirusga qarshi Pfizer vaksinasi bilan ixtiyoriylik asosida emlashga ruxsat berildi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i o'rinbosari Nurmat Atabekov ma'lum qildi. Pfizer vaksinasi bilan 12 yosh va undan katta bo'lgan aholini emlash uchun 0,3 ml emlash dozalari ishlatilgan bo'lsa, 5 yoshdan 11 yoshgacha bolalarni emlash uchun 0,1 millidoza qo'llaniladi. Emlangan bolalar haqidagi ma'lumotlarni emlash.uz dasturiga kiritib boriladi. Dasturimiz davom etadi. Kasallanishlar sonining kundan-kunga ortishi unga qarshi kurash choralarini ham yanada kuchaytirishni talab etmoqda. Karantin qoidalarini joriy etish bilangina virusga qarshi kurashib bo'lmaydi. Shu bois ham har bir hududda maxsus COVID poliklinikalari tashkil etilib, ular to'g'ridan-to'g'ri fuqarolarni qabul qilmoqda va manzillarga yo'naltirilmoqda. Muxbirlarimiz Andijondan xabar qiladi. Bugungi kunda yurtdoshlarimiz salomatligini nazorat qilish, ambulator sharoitda davolanishlarini ta'minlash maqsadida Andijon viloyatining shahar va tumanlarida bittadan maxsus COVID poliklinikalari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Bu muassasalar har kuni 24 soat davomida aholi xizmatida. Ularning barchasi zarur diagnostik uskunalari va dori-darmon vositalari bilan ta'minlangan. Murojaat qilgan bemorlar og'irlik darajasiga ko'ra saralanib, ahvoli yengil fuqarolarga uyda davolanishlar uchun zarur tavsiya va koronavirusga qarshi dori darmonlar bo'lgan COVID bokslar berilmoqda. Bundan tashqari, biz maxsus poliklinikamiz mana alohida qilib ajratilgan, koykalar bilan ta'minlangan, kislorod apparatlari bilan ta'minlangan. Faqat maxsus poliklinik uchun mana o'zimizda rengin, alohida rengin apparat bizga biriktirilgan. Bu yerda faqat COVID kasallar ko'riladi. Mana bugun 55 ta kasal murojaat qildi. Shulardan 21 tasi COVID kasalligi tasdiqlandi. Izboskan tumanining hududiy poliklinikalarida ham aynan mana shunday maxsus bo'limlar tashkil etilgan bo'lib, aholi orasida profilaktik ishlar uchun guruhlar ham shakllantirilgan. Shu bilan birga emlash jarayonlari ham davom ettirilmoqda. Emlashimizga 14506 ta aholimiz qamralgan. Shulardan hozir 13520 tasini emlab bo'ldik. Bu degani bizni 85% dan yuqori aholimiz birlamchi emlash bilan qamralib oldi. Ikkilamchi, uchlamchi emlashlarimiz ham ona shu o'zini nimasiga qarab turib olib ketilyapti. Hozirgi kunda bizda 5 xil turdagi vaksinalarimiz bor. Shular bilan emlash ishlari amalga oshirilmoqda. Sog'liqni saqlashga oid mavzuni davom ettiramiz. Ma'lumki, sil kasalligi butun dunyoda xavfli sanalib, o'lim bilan yakunlanuvchi kasalliklar orasida ikkinchi o'rinda turadi. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, har yili dunyoda 10 millionga yaqin inson sil kasalligiga chalinadi. Bu ko'rsatkich COVID pandemiyasi paytida yanada ortdi va ushbu xastalik bo'yicha samarali dori vositalarining yo'qligi ana shu silga chalingan bemorlar uchun katta muammo edi. Deyapmiz, chunki O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Bioorganik Kimyo institutining bir guruh olimlari tomonidan Biomairin 600 mg original preparati yaratildi. Lobar Po'latova mazkur dori vositasini ishlab chiqqanlar faoliyati bilan tanishdi va lavha tayyorladi.
Aynan şu laboratoriyada ushbu dori vositasi poligalaktron kislotasi yani pektin ve silge karşı preparatlar izoniazid, etambutol ve rifampitsin asosida olingan. Ma'lumotlarga ko'ra O'zbekistonda har yili 25 mingga yaqin kishi silge chalanadi. Nafaqat olimlar balki shifokor ve bemorlar nihoyatda samarali deb ta'riflayotgan preparatning yaratilishi sil kasalligi muolajasi uchun haqiqiy yangilik bo'ldi. Uzoq muddat mobaynida nojo'ya ta'siriga ega bo'lgan preparatlar bilan davolanish mobaynida bemorlarda qo'shimcha yondosh kasalliklar kelib chiqishiga ham sabab bo'ladi. Xususan jigarda gepatit kabi kasalliklar kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Mana bu muammolarni hisobga olgan holatda biz mana shu amaliyotda qo'llaniluvchi izoniazid, etambutol, rifampitsin kabi preparatlarini biz polimer asosga kimyoviy bog'lar vositasida bog'lashga ustida izlanishlar olib oldik. Bu polimer asos sifatida biz tabiiy pektin moddasidan foydalandik. Sinov davrida kuzatilishicha biomayrin preparatining sil kasalligiga qarshi boshqa dori vositalariga nisbatan organizmga nojo'ya ta'siri bir necha marta kamaygan hamda samarali ta'sir vaqti bir necha bor ortgan. Dori vositasi patogen hujayralarga yo'naltirilgan ta'sir ko'rsatadi. Silning turli shtamlarga nisbatan yuqori faollikka ega. Shuning uchun bu doriga men o'ylayman, kelajakda juda qiziqish katta bo'ladi. Buni shundan keyingi ketayotgan onkologik preparatlar ham mana bu dori isbotladiki, dori vositalarini o'tkir zaharliligini buni makromolekulyar sistemadagi bog'lash orqali kamaytirish mumkin ekanligini. Hozirgi kunda mazkur dori vositasini tibbiyot amaliyotida qo'llash uchun ruxsat olish maqsadida yakuniy bosqich klinik sinovlari o'tkazilmoqda. Biomayrin preparatini klinik oldi sinovlari spesifik faolligi, ya'ni bevosita sil kasalligi shtamlariga qarshi faolligi Respublika ixtisoslashtirilgan fiziatriya va pulmonologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi ilmiy xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazildi va bu natijalar shuni ko'rsatdiki, ananaviy preparatlar bilan taqqoslanganda klinik oldi sinovlari aynan biomayrin preparati amaliyotda qo'llanuvchi preparatlarga nisbatan ancha zararsiz, organizm uchun nojo'ya ta'siri kam. Fanlar akademiyasining bioorganik kimyo instituti olimlari yanada izlanishdi. Yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tish bu nafaqat qoida buzarlik, balki salomatlikka ham jiddiy xavf soladi. Ammo bugun Qo'shtirnoq ichidagi tartibli, zirak haydovchilar sabab piyodalar o'tish uchun mo'ljallangan qismidan o'tishda ham ehtiyotkor bo'lish talab etilmoqda. Haqiqatan ham ayrim haydovchilarning shoshma-shosharliklari achinarli oqibatlarga sabab bo'lib qolmoqda. Kuni kecha Farg'onada Lacetti haydovchisi piyodalar yo'lagidan o'tayotgan ayol va uning qo'lidagi go'dagini urib yubordi. Soat kunduzgi 11:00 chamasi. Farg'ona shahridagi Farg'ona ko'chasida ayol 2021-yilda tug'ilgan farzandi bilan yo'lning piyodalar o'tish uchun mo'ljallangan qismidan kesib o'tish vaqtida 1987-yilda tug'ilgan haydovchi Lacetti rusumli avtomobilni boshqarayotib, piyodalar o'tish joyida ularni urib yuboradi. Piyodachi voyaga yetmagan farzandini ko'tarib o'tayotgan paytda piyodachiga yo'l bermasdan urib yuboradi. Natijada voyaga yetmagan 2021-yilda tug'ilgan piyodachi bosh miya jarohati bilan Farg'onamar shahar markaziy shifoxonasiga davolanish jo'natildi. Voqea joyiga kelib o'rganganimizda voqea joyi davlat ahamiyatidagi yo'l bo'lib, yo'l belgilari, yo'l chiziqlari bilan to'liq jihozlanganligi aniqlandi. Yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga sababchi haydovchini e'tiborsizligi sabab bo'lgan. Bundan ko'rinib turibdiki, haydovchining loqaydligi va shoshma-shosharligi bir norasidaning tan jarohati olishiga sabab bo'ldi. Yo'llarda harakatlanganda yo'l qoidalariga to'liq amal qilinishi nafaqat haydovchini ko'ngilsiz hodisalardan asraydi, balki yo'lovchi hayoti xavf ostida qolishining ham oldini oladi. 19-yanvar kechki tomon Chimyon tog'lari, Amirsoyning soy havzasi, dam olish maskanlari atrofi
Kanatlar oldiga katta masshtabda qor ko'chkisi yuz berdi. Qor ko'chkisidan hech kim zararlanmagani aytilmoqda. Shu o'rinda O'zgidromet yana bir shoshilinch xabar bilan chiqdi. Ya'ni 21 yanvardan 28 yanvargacha O'zbekistonning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfini e'lon qildi. Yurtdoshlarimizdan ko'chki yoki shu kabi holatlar bo'yicha ogohlantirishlar bo'lganida befarq qaramasliklarini va xavfsizlik qoidalariga amal qilishlarini so'raymiz. Yana bir muhim xabar, 19-yanvar kuni Jizzax viloyatida kuchli shamol kuzatildi. Ayniqsa viloyatning tog' va tog' oldi hududlarida shamol tezligi 20-22 metr soatgacha kuchaydi. Aholi turar joy obyektlari, elektr tizimlariga zarar yetdi. Bu haqda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xabar bermoqda. Kuzatilgan kuchli shamoldan asosan Jizzax viloyatining Forish tumani aholisi va hudud infratuzilmasi boshqa hududlarga qaraganda ko'proq zarar ko'rdi. Hodisa bo'yicha Forish tuman hokimligi hamda favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan favqulodda vaziyatlarning oldini olish va bunday vaziyatlarda harakat qilish davlat tizimi organlari xodimlaridan iborat tezkor shtab faoliyati yo'lga qo'yilib, kuchli shamol oqibatlarini aniqlash, bartaraf etish choralari ko'rildi. Shamol natijasida tumandagi Do'stlik, Uxum va O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inlarida 10 ga yaqin yashash xonadonlarining tom va devor qismiga zarar yetgan. Ayrim ijtimoiy soha obyektlarining tom qoplamasi va deraza romlari shikastlangan. Shuningdek, 4 ta transformator, 10 dan ortiq simyog'ochlar ishdan chiqqan. Kuchli shamol G'allarol tumani Qo'ytosh shaharcha fuqarolar yig'ini hududida 25 metr sekund tezlikkacha ko'tarilib, 25 ta noyob turdagi archalarni ham ildizi bilan qo'porib tashlagan. Hodisa natijasida jabrlanganlar yo'q. Hozirda elektr tarmoqlarda ta'mirlash, tiklash ishlari yakunlangan. Aholi xonadonlariga yetkazilgan zarar oqibatlari bartaraf etilmoqda. Vaziyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda tuman hokimligi nazoratiga olingan. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki kreditlar uchun ajratiladigan mablag'ning asosiy stavkasini yillik 14% darajasida qoldiradi. Bu haqda Markaziy bankda tashkil qilingan matbuot anjumani davomida bildirildi. Anjumanda shuningdek yangi kupyuraning chiqishi rejalashtirilayotganligi haqida ham ma'lum qilindi. Anjumanda dastlab 2021-yilning yakunlari bo'yicha iqtisodiy prognozlar va amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berildi. Ta'kidlangandek, o'tgan yil yalpi ichki mahsulotning real o'sishi 7.4% ni tashkil etgan. Aynan shu davrda tijorat banklari tomonidan ajratilgan kreditlar hajmi 2020-yilga nisbatan 31% ga o'sgan. Mutasaddilarning ma'lum qilishicha, chiqarilayotgan yangi qog'oz pullar eski kupyuralardan ko'ra ancha xavfsiz ekan. Shuningdek, Markaziy bank tashabbusi bilan yana yangi kupyuraning chiqarilishi ham ma'lum qilindi. Biz banknotalarimizni yaxshi himoyalangan yagona tizim orqali ikkinchi seriyasini bu chiqarishni boshladik. Hozir 100 minggacha bo'lgan degani chiqardik. O'zi pul kredit nima deydi? Naqd pul muomalasini tashkil qilishda ma'lum bir o'zining qonuniyatlari bor. Bu qonuniyatlar mamlakatda shakllangan o'rtacha ish haqidan kelib chiqib, banklarni banknota strukturasi belgilanadi. Biz va shundan kelib chiqqan holda mana 24-yilga biz mo'ljallaganmiz 200 ming so'mlikni ham chiqarishdi. Bu yerda shu narsani ta'kidlamoqchi edimki, ayrim saytlarimizda chiqib qoldi, o'zim ham o'qiyman. Ya'ni bu yangi pul chiqardi inflyatsiyaga. Yo'q, biz yangi pul chiqarganimizda pul massasi o'zgarayotgan yo'q. Eskisini yangisiga bu almashyapti. Yani eski pul kelyapti, uni qayta chiqarmayapmiz-da, o'rniga yangi pulimizni chiqaryapmiz. Hozirgi kunda juda bu tezkor ravishda ishlayapmiz. Shuning uchun bankomatlarimizni ham unga moslab, yaqin kunda yangi pullarimizni bankomatlar orqali ham berishni boshlaymiz. Bugun bank avtomatlari orqali plastik kartadan mablag'ni naqdlashtirib olish uchun 1%lik xizmat haqi olinadi. Anjumanda ishtirok etgan jurnalistlarning bildirishicha, ayrim davlatlarda bank xizmatining bunday ko'rinishi ancha arzon, ayrim davlatlarda esa tekinga amalga oshiriladi. Hattoki Yevropaning Daniya degan davlatida 20 yillik ipoteka kredit bo'yicha foiz ushlanmas ekan. Yevropada ipoteka kreditiga foiz ushlanmagan bir davrda O'zbekistonda o'zi ishlab topgan mablag'ga, ya'ni o'zini mijozi bo'la turib 1% ushlab qolinishi tushunarsiz holat emas. Shu yillar davomida siz aytayotgan narsaga erishiladi. Ya'ni banklar o'sha hozirgi paytda naqdlashtirish bilan, mana shu texnologiyalarni joriy etish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarni faqatgina bank kartalaridan olinadigan daromad ko'radigan bo'lsa, keyinchalik boshqa xizmatlar orqali shulardan daromad olaman deb taklif qilib, jozibadorligini oshirish maqsadida o'sha foiz stavkalarini pasaytirib boradi va bu faqatgina tabiiy borish.
Ama kozlagan niyetimizde erişiyotganimiz yok. Çünkü siz aytgan mesela bu fakat rakabatta deysa. Yani özüge köplak mücazlı cad kılış. Biz hali bunge şarayet yatağımız yok. Bu bizde ayıbımız. Bunu bu içe işte yapmız. Lekin bu neticede eriş niyetimiz var. Tadbir yakunda Markaziy Bank tomonidan tashqi va ichki iqtisodiy sharoitlar ta'sirida yuzaga keladigan inflyatsiya bilan bog'liq omillar va xatarlar o'rganilib, ularni bartaraf etish bo'yicha tegishli choralar ishlab chiqilishi ham ma'lum qilindi. Nodirbek Shamsiddin, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Barchamizga ma'lum, koronavirus tufayli ko'plab sohalarda rivojlanish biroz ortga chekindi. Ayniqsa tadbirkorlik sohasida faoliyat olib boruvchilar uchun bu jarayon bir qancha murakkab kechganligini payqash qiyin emas. Albatta, bu holatda ayniqsa soliq to'lovchilar uchun bir muncha qiyinchiliklar yuzaga kelganligi va davlatimiz tomonidan bu borada imkoniyatlar hamda yengilliklar taqdim etilayotganligini aytib o'tishimiz joiz. Jumladan 2022 yil uchun soliq qonunchiligiga kiritilgan o'zgarishlarda ham buni kuzatish mumkin. Mavzu yuzasidan o'tkazilgan brifingda shular xususida so'z bordi. Brifingda ta'kidlanishicha, joriy yilgi soliq qonunchiligida ham tadbirkorlar, yuridik va jismoniy shaxslarning soliq to'lash tartibiga kiritilgan bir qator o'zgarishlarni kuzatish mumkin. Jumladan, tushumidan qat'iy nazar qo'shimcha qiymat solig'i to'lovchi korxonalar doirasi, soliq maslahatchilari tashkilotlari, auditorlik tashkilotlari va notijorat, shu jumladan byudjet tashkilotlari hisobiga kengaytirilmoqda. O'zgarishlarimizda eng katta asosiy yo'nalishlarimiz bu bugungi kunda qo'shilgan qiymat solig'i to'lovchilarni maxsus ro'yxatdan o'tkazish yangidan tartibi joriy qilindi. Ya'ni yangi tartibimizga ko'ra eski tartib bilan farqi shundaki, bugungi kunda intizomli, ya'ni insofli soliq to'lovchilarni soliq to'lashdan qochish maqsad qilgan soliq to'lovchilar bilan iqtisodiy munosabat kirishlarini oldini olishga qaratilgan. Har bitta soliq to'lovchi ro'yxatdan o'tkazishdan oldin, ya'ni Davlat soliq qo'mitasining tahlika tahlil dasturi orqali, avtomatlashtirilgan dasturi orqali mezonlar asosida soliq to'lovchi soliq xavfini guruhlariga ajratiladi. Ya'ni guruhlar natijasida soliq xavfini past va o'rta darajasidagi soliq to'lovchilar maxsus ro'yxatdan o'tkaziladi. Yuqori xavfga tushgan soliq to'lovchilarning arizalari rad qilish tartiblari joriy qilindi. Ta'kidlanishicha, shu vaqtga qadar soliq undirishdagi ayrim muammolar bartaraf etiladi. Ya'ni mavjud tovarni baholash, ishlab chiqarish korxonalari faoliyatini o'rganish va shu asosda belgilangan soliq tushumlarini amalga oshirishda ijara tizimi orqali ish ko'riladi. Har bitta ijara munosabatlari 2022 yil 1 yanvardan boshlab soliq organlarining ijara uz saytidan orqali yagona sayt orqali ro'yxatdan o'tkazish tartibi joriy qilindi. Barcha ijara uy munosabatlari ushbu sayt orqali masofadan turib soliq to'lovchilarga ro'yxatdan o'tkazish imkoniyatini beradi. Bu esa birinchidan soliq to'lovchilarning vaqtini tejashga, ikkinchidan ortiqcha ovoragarchiliklardan cheklaydi. Brifingda shuningdek soliq to'lash tartibidagi ayrim jihatlar bo'yicha e'tirozlar ham bildirildi. Toshkentda yo'qdir, bilasizlar, bank 90% ning soliq to'laydi. Ha, uyimga, 300 mingmi mulk soliq to'laydi. Hayot deb shodligansiz, 180 ming nol berishdi. Brifing davomida shuningdek joriy yilgi o'zgarishlar bo'yicha savollar ham o'rtaga tashlandi va bu bo'yicha mutaxassislar o'z tahlillari va ma'lumotlarini keltirib o'tishdi. G'ayrat Qurbonov, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga yaqindan g'amxo'rlik ko'rsatish maqsadida respublikamizda mehr daftari yaratildi. Joriy yilning 17-yanvar kuni hukumat qarori bilan mehr daftari tizimini joriy etish tartibi to'g'risidagi nizom ham tasdiqlandi. Unga muvofiq yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar tuman shahar hokimi qarori asosida mazkur daftarga kiritiladi va undan chiqariladi. Unga bolalarni kiritish va chiqarish tartib-qoidalari, ro'yxatdalik paytida unga qanday ko'mak ko'rsatilishi zarurligi xususida batafsil muxbirimiz lavhasida tanishtirib o'tmoqchi. Ma'lumki, respublikamizda temir daftar, ayollar daftari hamda yoshlar daftari tizimi mavjud bo'lib, endi ular safiga mehr daftari ham qo'shildi. Bularning har birining ishlash yo'nalishlari qat'iy tartib asosida belgilangan. Xususan mehr daftari yetim hamda ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni qo'llab-quvvatlashga mo'ljallangan. Mehr daftari tizimini joriy etish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlangandan so'ng, unga qamrab olinadigan bolalar tuman shahar hokimliklari qarori asosida daftarga kiritiladi hamda chiqariladi. Tizimga kiritishning axborot tizimidan foydalanish va ma'lumotlarni kiritish tartibi Milliy gvardiya tomonidan belgilanadi. 2022 yil 1 fevralga qadar mazkur axborot tizimi amaliyotga to'liq joriy etiladi. Mehribonlik uylarida bo'lib turgan yoki oilaviy bolalar uylarida bo'lib turganlar, patronatga berilgan yoki
homilikka olingan bolalar yoki o'sha sog'liqni saqlash vazirligiga tegishli bo'lgan bolalar uylaridagi bolalarni, shuningdek maxsus o'quv tarbiya muassasalaridagi bolalarni hisobini yurgizish. Hisobini yurgizish demak o'sha tegishli komissiyalar orqali butun hammasi demak mehr daftariga kiritiladi. Shu yerda ta'kidlab ketish kerak, mehr daftari o'zi bu elektron portal sifatida, ya'ni elektron platforma sifatida tashkil qilinyapti. Ya'ni bu yerda inson omili ilojini boricha kamaytirilgan, bular hammasi elektron tarzda olib borilishi belgilanyapti. Komissiya tomonidan u mehr daftariga kiritilgandan keyin ularni qiziqishlari, maqsadlari, orzulari, hamma muammolari o'rganiladi. O'rganilib, uni yechish bo'yicha choralar ko'riladi. Bolalarda kelgusida adabiyot, san'at yoki boshqa sport bilan shug'ullanish masalalarini moliyalashtirish masalalari ham nizomda o'z aksini topgan va eng asosiysi ularni moliyalashtirish masalasi uchun maxsus jamg'arma tashkil qilinyapti. Shuningdek, yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar 25 yoshga to'lganda tegishli qaror asosida mehr daftaridan chiqariladi. Bunda esa 18 yoshga to'lib, 18 yoshdan keyin masalan maktabni bitiradigan bo'lsa, maktabni bitirgandan keyin uy-joy bilan ta'minlanishi, ish bilan ta'minlanishi, uylanishi yoki turmushga chiqishi jarayonlari, bularda hammasida demak u mehr daftarida turadi. Endi 25 yoshdan keyin ham agarda u ish bilan ta'minlanmagan bo'lsa yoki uy bilan ta'minlanmagan bo'lsa, u jarayonni komissiya ko'rib chiqib 5 yilgacha cho'zishi mumkin. 5 yildan oshiq muddatga cho'zish mumkinmasligi belgilab qo'yilgan hozirgi tasdiqlangan nizomda. Mehr daftariga yetim hamda ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni kiritishdan tortib, daftardan chiqarilgungacha bo'lgan barcha jarayonlar ketma-ketlik asosida tartibli belgilangan. Bunda hech bir masala e'tibordan chetda qolmagan. Muhimi o'ksik qalblarga mehr ulashib, ularning muammolariga ijobiy yechim topgan holda jamiyatda munosib o'rin egallashlariga ko'maklashishdir. Shahribon Hojiyeva va Matilla Qudratov, yoshlar. San'at millatning o'ziga xosligini ko'rsatib beruvchi asosiy vositalardan. U shuningdek xalqlar aro madaniy aloqalarni ham mustahkamlaydi. Yurtimizda sermahsul ijod qilayotgan san'atkorlar orasida xonanda Imron ham bor. Ijodkor matbuot anjumani tashkil etib, unda ko'rmasam bo'lmas deb nomlangan albomi taqdimotini o'tkazdi. Tafsilotlar Azizaxon Ilyosxonova lavhasida. Odatda qo'shiqlar albomi disk shaklida bo'ladi. Imron bu an'anaga yangilik kiritdi va qo'shiqlarni maxsus bezatilgan flash xotirada taqdim etdi. Unda xonandaning ismi va albom chiqarilgan yil aks etgan bo'lib, 13 ta qo'shiqni jamlagan. Taqdimotda jurnalistlar, san'atkorlar, rejissyorlar va xonandaning muxlislari ishtirok etib, uning ijodiga nisbatan o'z fikrlarini bildirishdi. Hozir internet ta'sirida yoshlarimizni to'ldirib qo'yadi. Miyasiga juda ko'p ma'lumot kiryaptiki, o'sha yerda mash buzilish bor. Mash buzilishdan saqlab qoladigan kimlar? Sizlar jurnalistlar, bizi ijodkorlar. Bizani hozirgi kun ijodkorlarini bo'ynida juda katta vazifa turibdi. Lekin Imron shu narsani o'ziga shundoq qilib uje egallab olib, o'zini strategiyasini tuzyapti. Mashhur xonanda deb bilaman. Albom taqdimoti marosimida Imron omalashgan qo'shiqlarni jonli ijroda kuylab berdi. Ijodkor o'z san'atiga taalluqli savollarga javob berarkan, ayni damda 13-14 fevral kunlari Xalqlar do'stligi saroyida bo'lib o'tadigan ilk yakkaxon konsertiga tayyorgarlik ko'rayotganini ma'lum qildi. Azizaxon Ilyosxonova, Ilyos Amonov, yoshlar. Voqealar, tafsilotlar bizning yangi davr dasturimizda. Shuningdek, bizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasi orqali ham kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Biz esa hozircha xayrlashamiz. Omon bo'ling.